Qovog'ingni solib tur. Ha? Qovog'ingni solib tur deyapman. دیدی دتخوان دیدی دونی دنشا جد خونده سامه ده نوبو نلفله الان دانس. Nima deyapti? Maqsadi nima ekan o'zi? Yengillikni eshitib kelibdi. Bu narsa desangchi, qara jon kuydirishini. Gitler kaput. Ну, kayfing oshib qolibdi, og'ayni. Muzikachilar, nega jim turibsizlar? Qani shohrog'idan? Otaxon, boshlab bersang bas, bu yoqni davom ettiramiz. To'xtanglar! Jim! Ey do'stim, keksamizda yangilikni dodasi, hattoki bu pitsani adenam yemagan, bunaqasi hech kimda umuman bo'lmagan. Tushonkali pizza. Jigar, qayerdan topaman bunaqa pizzalarni? Ay, siz ham pulni betiga qaramaysiz-ku. Keyin bilan maslahatlashib bosib yuborasizlarmi deyman. O a ya ya ketadi-yu. Zo'r bo'pti-ku endi yog'i. Oyog'imni bosma qo'yag'im. Nima bu pitsa yoribsizlar-ku? Lahm go'shti zo'rini solibsizlar-ku. Gap yo'q, xamir usig'igayam. Yoqadi enangizda erigayam. Sari bola pizzaga kelib ko'ringlar. Tushonkali pitsani yeb ko'ringlar. Hoji aka, mana buni qarang. Hammasini yeb ketibdi. Voy eshak!